Haqiqiy erkaklar qolmayapti deysizlar-yu, lekin man 7 yoshli haqiqiy erkakni ko'rdim. Konsultatsiyamga bir 7 yoshli bolachani olib kelishdi, uyidan qochib ketayotgan ekan, uydagilarni kuydiryapti ekan. 7 yoshi fikr doirasi qanchalar keng va мужской fikrlayaptida. "Mani dadam bilan, deydi, onam ajrashyapti", deydi. Aynan onamga boshqa sovchi kelyapti va onam o'sha sovchi bilan gaplashyapti, deydi. "Dadam hali bizdan ketmasdan turib boshqa inson bilan gaplashishiga onamni man chidolmayman", shunaqa gum gum yig'layapti haligi yigitcha. 7 yoshli bolachani or nomuschasini ko'rib judayam hayratga tushdim, to'g'risi. "Kimga aytishni bilmayman buni", deydi. "Mayli", deydi, "onam o'zicha haqdir, lekin manga bu og'ir, mashitim og'riyapti, mashitim og'riyapti", deb haligi bola yig'layapti. "Man shu uchun bu uyda yashagim kelmayapti, chiqib ketyapman", deb 7 yosh bolacha. Ya, tasavvur qilyapsizmi? Bu bilan ajrashgan ayollar boshqasiga tegishi kerak emas degani emas bu yerda, umuman gap boshqa joyda. Hali bu oila ajrashmaganda, ajrashmay turib boshqa sovchi bilan gaplashyaptida onasi. Mana shu narsani ko'tarolmayapti. Hali ajrashmaganku, deyaptida.